Nazarbek yaqqa, hey Nazarbek. Bo'ldi, ket. Kechirasizmi, unaqa emas edi. Boshqacha. Bekazar. Qarashi, ne bor, farqi yo'q. Bittasini eshigi taqillatdi. Domda shunday ishini otsa, naroda mushuk, bu yerda mushuk. Keling, o'ketsi. O'ke, assalomu alaykum. Biz ko'tlarni, galiboylarni spiskiga olib yuruvdik. Sizlarning uyda galiboylar yo'qmi debdi? Kechirasiz, endi men to'shni bilmayman, xotinimdan so'rayman, mayli desa, mayli bemalol olsa. Ruslan qaror o'ray degan edi. Sani ko'tli qiz bo'ldi. Shu ko'tli birga yashirgan. Voyza davom ham bo'l. Qilib bozorda endi yozgi kuni 50 gradus issiq optoda kartishka opti, go'sht opti, meva cheva olib, ikki xalta to'la ko'tlaga og'ir narsani ko'tarib yurish, charchab ketib tinlab uyga kirib eshikni kartlarni shundoq kirsa, uyda o'tirgan ko'tini xaladini yetib qoldi. Rahmi ketib, voy jonim, nima qilganingiz asalim? Va ko'ti shamollab qoladi yo'tsa. Asalim, suvdan keldingiz. Balki muzdero narsa qolyapsiz. O'zini ishlardan o'rgangan. Domol. Xonada ishlab, ishini yursa, uyda o'tiradigan ko'p telefon. Anajon, tez uyga yetkizmasangiz bo'lmaydi bitta. Hamma ishlarini tashlab, meni xavotir olgan yaxshi ko'radi. Taksiyle to'xtadi, uyga kelib, mana kartni ochamasi, kartni tushib ketib, xavotirlanib, eshiklarni ochib, spalniga shundoq kirsa, uydagi ko'p to'g'ri qaytirgan. Jonim, nima bo'ldi? Tez ko'timga qo'lingizni tiqing. Sen deysin, Azarbe. Ester, ester. Nima qilsa? Tomas, ichkariroq qiynibdi. Men bilegicha chiqibdi. Kuchingiz bormi? Chuqurroq qiynibdi. Men tirsegacha chiqib, bo'ldimi? Bo'ldi debdi. Endi nima qilasiz? Endi reski qo'lingizni tortingiz. Reski qo'lini tortsa, qo'lida qimmatbaho soat paydo bo'ladi. Nima qatillasiz faqat? Masala. Yada va yada. Mana bu. Qo'lidan shuna qo'lni to'g'ri. Olaydi yo'g'i. Qimmat bo'lsa o'tirganmiz. Voy bo'ldi, tsnariy ko'p tug'ilgan kunlaringiz bilan. Voyla. Voy, miski sanlarda o'tirishing. Endi tulasha. Men qarang, mana shu bolani birinchi marta nima deb chaqirdi, isla olasizmi? Gulhayot. Gulhayot. Otingni.
Sadelik var. Boş kalmış. Abi, anne yan çık gitti. Hayvan kere. Bugün vakit ne diyor musun? Bugün vakit. Bir hazır. Anjolli odam. Soqollari o'sib ketgan Toshkentda ishlayotgan odam. Bo'lmay qilyapti. Ya, o'laga hazil emas, behazil bo'lmaydi. Mana behazil narsani gapiraman. O'laga yetkazdi. Taksida o'tiribdi, pitakdan. Aka bitta. Shuna uyiga kelibdi, uyiga. Shuna ish darvozasidan shuna kirib ketibdi. Hozir chiqaman dedi. Shuna ilk ishonasmi? Odam ham oldirtirmatdi-da. Odam to'ldirib olaysa, men bir pul o'zim berib yuboraman, 5 ming olib ketasiz. 30 ming, yaxshi 120 ming pul beraman. Shuna uyga kirib, yo'q o'shani odam. Ertasi kuni uchastkovoy bilan ketdi taksi. Uchastkovoy bilan shundoq kelsa, soqollarini olib, akkuratni kiyinib, do'ppini kiyib chiqib ketdi odam. Tanimaganmi anu? Maşte bitti odam kirib ketdi kecha, soqollari o'sgan edi. Uydan pul olib chiqib yuborganda kirib ketdi desa, ana odam nima deb, odamlar ham shuni qo'yib ketdi men. Voy, mulo qonni bordi. Birda gap, birda bor. Ana rostagasi mashaqa bo'yan narsa eshitdingmi deydi? Nima, nima? Qo'yarmi qayiga? Yo'q, yo'q. Vali Shukr pop, Vali Shukr Mirza popdagi chotgan men 31 da. Shukr pop. Birarda Shukr pop 31 bor edi. Qarasi gay to'xtatganda tushgan, Shukr bilan tushgan Vali Shukr ham kar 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 qayanda qarasi popda ko'p gaylar pidaras bo'ladi. Ha, bor nimalar. Kimda pidaras, kimmidi ular? Ana na prinsipal. Ke, o'qdim bizda qaynotda bo'yoq yozalar, o'yinchalar ana qilmaydi. Bizda qilmaydi. Bizda qilmaydi. Kiduriydi, men normal yaptım. Yani kuyu yazdım, nasıl sıkılgın görüyorsun? Kalmızı gelin ne kadar gelin. O peşi yoksa ya, bırakın yoksa da çıkardım o kadar gelin. Burada anak yotken bu geldi. Ne işin oturup? Ya burası ki, asamam bile ki, yakışımız sorularda. Hatta mızı geldi burada de. Bu bor narsa. Vala bilen bizi ülkeçide kılan bizi. Bugün oldu, ben işitken de. Tekirdi bugün. Evet, evet. Namangon'da siz popta, siz pozgayı düşer diyorsun. Aytdim, o'zi ko'tumdagi qichi yapti meni. Yomon tutilgan. Mana bu voqea bergi, kengredi. Shukr akamni gayi to'xtatgan. Pizdes ichgan bo'lgan Shukr akam. Postdan o'tishi, postdan tikka o'tib ketishgan, ne qarayman? Yo, vodiynami qattanir qaytotgan bo'lgan ular. Popda bo'lgan, popda bo'lgan. Yo, boshqasi. Boshqasini aytaman. Postdan o'tib to'xtatganda gayi ancha o'tib to'xtatgan. Pis kelyotgan, radarga tushsangiz yo'q bo'lsa shofyorman ukam deyarlar, Shukr akam pizdiz gapirib yuboradi, xullas yomon gapirasiz. Shofyorman ukam deyarlar, okey, shofsizam.